Dota, CS:GO va boshqa kiber sport turlariga qiziqasizmi? Unda shu qiziqishingiz orqali birozgina aqlni ishlatib, mo'maygina pul ishlab olishingiz mumkin. Buning uchun kommentariyadagi silk orqali ro'yxatdan o'tib, FUTBOL65 promokodini aktivlashtirib, $100 bonusga ega bo'ling. Gapni qisqasi, omad silkasi kommentariyada. Agar biron bir narsaga tushunmasangiz, menga Telegramdan bemalol bog'lanishingiz mumkin. O'zim hammasini tushuntirib beraman. Assalomu alaykum qadrdorlarim. Sog'omon yuribmisizlar? Kechki dasturimizda sizlarga futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklarni e'tiboringizga havola etaman. Videoni diqqat va e'tibor bilan tomosha qiling. Sabab videoyimizda eng so'nggi yangiliklar mavjud. Akalar, sizdan bitta iltimos, kelinglar ushbu videoga mayli 1000 like demay, 500 ta like yig'aylik. Albatta men bunga ishonaman. Qanunda video rolikni boshladik. Real karantin qoidasini buzgan Luka Yovichni jamoada olib qolmoqchi emas. Eslatib o'tamiz, futbolchi Ispaniyada 2 haftalik karantinda bo'lishi kerak edi, ammo u Serbiyaga qaytgan. Daily Star xabariga ko'ra, qirollik klubi Yovichdan voz kechdi va uni yozda Chelsea hamda Tottenhamga taklif qiladi. Bu jamoalar 22 yoshli hujumchiga jiddiy qiziqish bildirishayotgan edi. Turinning Juventus klubi hujumchisi Paolo Dybala o'z haqida tarqalgan mishmishlarga izoh berib o'tdi. Hozir hammaga maslahat bermoqchiman. Uyda qoling. Men ham shunday qilyapman. Menda koronavirus aniqlanganligi haqida xabarlar tarqaldi. Shuni aytmoqchimanki, bunday bo'lmadi. Men faqatgina karantindaman. Bir necha kundan so'ng analiz natijalari chiqadi. Agar menda virus aniqlansa, karantinni davom ettiraman deb yozib qoldirdi futbolchi Instagramdagi sahifasida. Juventus hujumchisi Cristiano Ronaldo koronavirusga chalinmaslik uchun nimalar qilish kerakligini eslatdi. Hammaga salom. Bu qisqa xabar o'zimiz va yaqinlarimizni himoya qilishimiz uchun. Iltimos, o'zingizga g'amxo'rlik qiling. Qo'lingizni sovun bilan yuving yoki spirtli moddalar bilan ishqalang. Jamoat joylarida masofa saqlang. Qo'llaringiz bilan yuzingizga tegmaslikka harakat qiling. Toza havodan nafas olishga intiling. Agar isitma, yo'tal yoki nafas olishda mushkullik, bezovta qilsa shifokorga uchrashing, deb yozdi Ronaldo Instagramdagi sahifasida. Real himoyachisi Serxio Ramos klub bilan yangi shartnoma borasida kelisholmayapti. Bu haqda Marca xabar tarqatdi. Manbaga ko'ra, Madriddagi qoida bo'yicha jamoa 32 yoshdan katta o'yinchiga faqat 1 yilga mo'ljallangan shartnoma taklif qiladi. Qirollik klubi sardor uchun bu qoidadan chetga chiqmoqchi emas. Ramos esa 2 yillik shartnoma istamoqda. Serxioning klub bilan amaldagi shartnomasi 2021 yilning yozga qadar tuzilgan bo'lib, futbolchi 2023 yilgacha Santiago Bernabeu'da qolmoqchi. Ramos 15 yildan beri Real sharafini himoya qilib kelmoqda. 33 yoshli futbolchi Ispaniya chempionatining ushbu mavsumida 25 ta o'yinda maydonga tushib, 5 ta gol urdi. Lille yarim himoyachisi Boubacar Soumaré faoliyatini APLda davom ettirishi mumkin. Bu haqda Daily Star nashri yozmoqda. Manbaning xabariga ko'ra, Merseysidlar futbolchi bilan muzokaralarni boshlab yubordi. Futbolchi yozda qizillar safiga o'tishi kutilmoqda. Eslatib o'tamiz, Soumaréga shuningdek Tottenham klubi ham qiziqish bildirmoqda. Paris Saint-Germain hujumchisi Neymar Barcelona rahbariyatiga jamoaga qaytmoqchi ekanligini ma'lum qildi. Bu haqda ispan nashrlari xabar berdi. Neymar uning transferi Barcelonaga yengilroq bo'lishiga harakat qilmoqda. Kataloniya klubiga qaytish uchun qo'lidan kelgan ishni amalga oshirishga tayyor. Chelsea futbolchisi Willian rafiqasi va ikkita qizining oldiga Braziliyaga qayta olmaydi. Mirror nashriga ko'ra, 31 yoshli futbolchi klub rahbariyatidan uyiga qaytishga ruxsat so'ragan, ammo rad javobini olgan. Gap shundaki, keyinchalik braziliyalik futbolchi Buyuk Britaniya hududiga kira olmasligi mumkin. Eslatib o'tamiz, APLda 30 aprelgacha karantin e'lon qilingan. Barcelona Bavariya himoyachisi David Alabaga hamon qiziqyapti. 27 yoshli futbolchining shartnomasi 2021 yil yozida tugaydi. Alaba keyingi yil erkin agentga aylanadi. Shuning uchun Bavariya futbolchini shu yil yozida sotishga qaror qilgan. Avstraliya futbolchining vakillari ko'p onaranglilar bilan bir necha marta transferni muhokama qilishdi, ammo Barcelona rahbariyati futbolchining maoshi qimmatli qilyapti. Aksiga olib, Alaba Kataloniya klubida ko'proq maosh olishni istamoqda. Muzokaralar davom etmoqda. Kuzatamiz, davomi nima bo'ladi ekan.
PSG futbolchisi Tiago Silva jamoadoshlarining taqiqiga qaramay vataniga qaytib ketdi. Jamoa karantindan o'tishi kerak edi. Braziliyalik futbolchining fikricha, Fransiya koronavirusga mutlaqo tayyor emas. Prezident Macron Italiyada nima bo'layotganiga qarab chora ko'rdi. Fransiya qo'shni davlatda sodir bo'layotgan voqealarni kuzatdi, ammo u yerdagi aholini himoya qilish imkonsiz edi. Braziliyada hali ham vaqtimiz bor. Inqiroz Yevropadagi kabi kuchli bo'lmaydi degan umiddaman. Vaziyatni tushuning, bu maktab ta'tili emas. Uyda qoling, dedi Silva. Italiyaning Roma klubi sobiq hujumchisi Stefan El-Sharavi Shanghai Shenhua'dan bo'rilar safiga qaytmoqchi. Bu haqda La Gazzetta dello Sport nashri xabar tarqatdi. Manbaning xabariga ko'ra, futbolchi Xitoyda yiliga 14 million euro maosh olmoqda. Futbolchi Romaga qaytish uchun maoshining ozayishiga ham tayyor. Videoyimiz sizga yoqsa albatta videoga like bosing va albatta kanalga obuna bo'lish ham esdan chiqmasin. Eng so'nggi tezkor futbol yangiliklari faqat bizda. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha.